Hello, Dr. Bachchan. I'm actor of Uzbekistan. Ki ularga munda qildi-da, men Uzbekistanda aktyorman deganimdan keyin qarab komediya dedi. Ular darvo biladi-da, qarab, ha. Ey, komediya. Gaplashdik, men aytdim, sizni hurmat qilaman, bolalarim yaxshi ko'radi. Desam, rahmat, rahmat dedi. Endi bitta problem, muammo bor. Desam, nima muammo? Foto. Desam, no problem, ondan turdi. Men aytdim, yo, sit down, grand problem. Yarimdan kelib qoldim-da. Bu baland. O'tirib suratlarim bor, o'tirib suratga tushdik. O'zbekiston haqida yaxshi-yaxshi gaplar aytdi. O'sha festivallarni esladi. Nega dedi, yo'q dedi. Tarjimamni osonroq gaplashdim-da, u aytadiki, bizani eng yaxshi ko'rgan festivallarimizdan dedi. Biz talashardik dedi, kim borishga u yoqqa O'zbekistonga dedi. Sizlarni xalqingiz juda yaxshi xalq dedi. Ko'chalarda yurganimizda mazza qilardik dedi. Shunaqa xotiralari, menga eshitish qancha menga yoqimlik shu gaplarni.